Uka, men bola o'g'risiman. Men bilan ketasan endi. 2 minutda olib kelay. Men bilan ketasan, uka. Qo'rqaman, uka. Oo, yig'lasang ham bo'lmaydi, uka. O'g'il bolaga o'xshab qaltiramay tur. Ko'zimga qara faqat. 5 minutda olib kelaman. 5 minutda nechi pul? 5 minutda necha pul deysan? 500 ming bormi uyda? Ma? Ha? Bir pechat. Uyingdagilar bermasachi? Beradi. Nima deb olib chiqasan? Dada, pul bering deyman. Nimaga deydi? 500 ming ko'p bu deydi. Desam, bera oladi indamay. Bola o'g'risiga olib chiqaman deysanmi? Yo'q. Unda meni sotib qo'ygan Una bo'lasan. Demayman. Unda meni sotib qo'ygan. Una demayman. Nima deysan? Ona deyman. O'zimga 5 ming bering, lazer olaman deyman. Keyin sizga beraman. Ha, lazerni olmasdan menga berasan, a? Xo'p. Uka, hozir 5 mingni olasan mendan. Lazer olib, kechqurun meni ko'zimga solasan, bo'ptimi? Bo'ptimi dedi. Solasan ko'zimga. Yo'q. Hazillashdim. Ketaver. Opa degan.